Assalomu alaykum, hurmatli tushunishlar. Kecha bir video joylagandim. Böyle qiziq holat bo'ldi-da. 90-yilda chalingan bir zapishlar bor edi. O'shani eshitdim-da. Sal bir ikki eshitib sekin chalib qo'ydim. Chichvording deb kelibdi. Baraka topkurlar. Chichvording degan so'zni umuman qanaqa farosatsiz insonlar yozadi. Odam shunaqa befarosat bo'ladimi? Qog'ozga urab sal aka desa bo'ladi-yu. Shunaqa befahm, befarosat ishlamaydigan odamlar ham bormi? Bir narsaga hayron bo'laman-da, o'zi bir qo'ldan ish kelmaydi, bunda qilsang, umuman anaqa negativ fikr bildirishadi. To'g'ri, idealniy insonning o'zi yo'q hayotda, lekin fahm farosat ishlash kerak odamda, bunda ozgina bo'lsa ham. O'ylab gapirish kerak. Bitta so'z bilan ko'ngilni vayron qilish mumkin. Bir og'iz so'z bilan. Sal o'ylab gapiraylik. Odamlarga nima bo'lyapti, men tushunmayman-a.